Assalomu alaykum hammaga, yaxshimisizlar, tuzimsizlar? Ko'pchilik so'rayapti, gaz bilan elektr energiyasi haqiqatda muammosi yechilib ketadimi aka? Ko'pchilik yolg'on deyapti. Shu deb hamma ko'pchilik so'rayapti, shu ko'rgan odamlarim. Xo'p, xudo xohlasa bu narsa haqiqat narsa. Bizga kerakli narsa. Xo'p, bizni imkoniyatimiz bor. Misol uchun 1000 ta xonadonda o'sha ishlab chiqarishmi farqi yo'q. Farqi kimi bo'lsa ham ta'minlashga, misol uchun o'zimiz transformator olishga, stalba qo'yishga, keyin mislar totishga ham o'zimiz qurbimiz yetadi-yu. Lekin bitta narsani bilib qo'yinglar-da, bu prezidentga bizga o'sha elektrosetlarni, stalbalarni, simlarni berishinglar, keyin gazga trubalarni berishinglar degan sababi bor bu narsani. Bu narsani sababi, xo'p, biz berishni boshlaveramiz. Haqiqatda bunday 1000 ta xonadonga berishga stalba o'rnatamiz, sim tortamiz, transformator, yana ko'p narsalar bor. Bu narsalar, schyotchiklar bor, ana shu narsalar biz qiyinimizgacha o'zi necha yil o'tib ketadi. U ancha vaqt o'tib ketadi-da, shu narsani tushuninglar. Keyin birinchisi vaqt, ikkinchisi keyin agar biz faraz qilsalaring bitta mahallada o'sha davlatni elektri o'tgan, keyin bizniki ham o'tgan. Bu narsa bir biriga yaqin bo'lishi borda, simlar bir biriga yaqin bo'lib qolishi bor. Qatdan olib ketamiz, u osmondan qilib olib ketolmaymiz bu narsalar. Bu narsa bor. Keyin uchinchisi bor, eng asosiy narsasi, xo'p, mayli, gaz turbalarini o'zimiz qildik, elektr transformator, stalbani ham, simni ham o'zimiz qildik. Xo'p, amalladi mahallada shu o'tgan, shu ko'chalarda o'tgan simlarga uzoqroq qilib o'rnatdi ham deylik. Xo'p, bitta narsani unutmanglarki, agar biz ashna qilib elektrni misol uchun bitta mahallaga bersak, biz ko'pchilikdan so'ra ko'rdik, mahalla yurib bildik. Misol uchun 200 ta xonadon bo'lsa, 200 ta xonadondan so'ra chiqdik, mana shunaqa elektr bilan ta'minlaymiz, gaz bilan ta'minlaymiz, arzonroq, yaxshiroq, ya'ni o'zini yo'qotib qo'yadigan, ba'zi gaz ham qishda ham o'zini eplab turadigan zo'r bo'ladi deb. Mana shunaqa qilsak, 200 ta odamdan qancha desak bo'ladi? 195-96 ta odam rozi bo'lyapti, qolganlari uydagilari shu Rossiyada boshqa joydaligiga unamayapti. Endi unamayapti, bas u ruxsat so'rashimiz kerak, bir maslahat qilish kerak deb boshqa deyishyapti. Qaranglar, bu narsani qilib bo'lganimizdan keyin o'zi davlat hukumatni elektr gaziga o'zi hech kim kerak bo'lmay qoladi, odamlarga kerak bo'lmay qoladi. Keyin bu narsani elektrosiyet, keyin ragaz deyilar, shunday turbalar sotishni boshlashadi, elektr simlarni sotishni boshlashadimi? Hayotni ko'raverasizlar endi. Oho, O'zbekistonda necha milliard kilometr simlar, stalbalar, transformatorlar, bu gaz turbalarini sotib tashlashadi bular. Shu narsa uchun chiqaryapmiz. Bo'lmasa bizda o'zimizda qurbimiz yetadi. Transformator, hamma narsa, gaz turbasigacha totib borib, ishga qurbimiz yetadi. Shu narsani tushuninglar. Keyin men sizlarga video tayyorlaganman, lekin sal kachistva pastroq, keyin sal bunday qimillabroq olingan video bor. Bir ko'rasizlar shu narsani. Gidroelektr stansiyalar, shu quyosh elektr stansiyalari, bularni hammasini prostotak odamlar aldash uchun qilayotgan narsa. Quyosh elektr stansiyalariga biz borganimizda shuna bo'lganki, paneldan boshqa hech narsasi yo'q. Paneldan boshqa hech narsasi yo'q. Daji kabellari ham totilmagan joylarini ko'rganmiz. U prosta deganlar ishda ekrimda tushib turibdi, bo'ldi, boshqa hech narsasi yo'q. O'rnatilishi ham bir короче, мне просто deb o'rnatib qo'yishgan. Mashatga mashuncha summada byudjetdan pul ajratish nima qildi degan joylar bo'y. GESlarda ham mashina bo'layotibdi. Hozir bitta video ko'rasizlar, endi amallab avvalgi videoda.